muammoni jinnisi App Store kiriladi. Mana hozir mijozimizda Apple ID'lari bor. App Store kiradi. Mana o'rtoqlar. Bu qurilma uchun ilovalar yuklanishi taqiqlangan deydi, ko'rasizlar. Mana umuman ko'chirib bo'lmaydi. Taqiqlangan. Bu yerda iCloud yo Secretni yo programma nastroyka hamma narsasi joyida. Endi buni yechimini hozir sizlar bilan birgalikda qilamiz, to'g'rilaymiz. Mana ko'rasizlar. Bu yerda Apple cheklov. Kim inglizcha tushunsa mana yaqinroq qilib olaman. Ko'rishingiz uchun. Kimda shunaqa muammo bo'lgan, izohlarda qoldiringlar. Tushunganlar uchun-da bu nima bo'yotganini, bu muammoni qanaqa muammosini yechayotganimiz aniq. To'g'ri dasturimiz juda tayyor, ko'ramiz endi. Boyga holat ko'rdinglar, ko'chirish mumkin emas, ya'ni taqiq edi. Apple tomonidan hozir endi ko'ramiz. Mana o'rtoqlar ko'rdinglarmi, uje muammoning yechimi yechildi. O'rtoqlar endi bemalol ko'chiryapti endi telefonimizni. Oldingi holatida telefonimizni uje App Store ham ishlamayotgan edi. Bu qanaqa telefon deydigan bo'lsak, bu Rossiyadan kelgan, bu restavratsiya, ya'ni qayta ishlov berilgan, oldin kimdir nimadir qilingan, bilmayman, menga ayon emas, lekin mana restavratsiya plombasi bor ko'rayotgan bo'lsanglar, hozircha qo'lni olib ko'rsataman. Bularigacha turibdi, chunki bu menimcha Rossiya saytidan olingan va plomba bo'lgan bu restavratsiya telefonni, demak, sayt orqali bilmagan holatda sotib olishgan. Bunday holatda ko'rayotganingizda muammo, ya'ni versiya 18 versiya bilan shunaqa muammoga duch kelishgan. O'rtoqlar, 18 versiyani iltimos qilardik, qarab bilib, telefoningizni agar o't bo'ta almashmagan bo'lsa, bemalol versiya ko'taringlar, aks holda sizlar ham muammoga kirib qolasizlar.